Yo, hammaga salom bo'ldi. Sizlar bilan men har doimgidek Samuray va bizlar bilan birgalikda bugun Amirchik va Frezboy mana sakrab yuribdi. Salomlashib chiqay, Frezboy. Barchalarga salom, do'stlar, sizlar bilan men yana o'sha Frezboy va Qani, menga qarab, bugungi menga qarab, panelda- menga qarab. Ha, boshqa. Barchalarga salom. Sizlar bilan men yana o'sha Frezboy va yangi videoga xush kelibsizlar. Ha, молодец, O'yinda молодец. Mana Behruz akani o'zi tushuntirib Молодец. beradi. Men salomlashib bersam bo'ldi keyin. Да, bolalar, короче, bugungi challenge вообще qiziqarli bo'ladi. Yana 80 ta Robuxdan bular mani bankrot qiladi yaqinda, chunki men faqat yutqazyapman, bir marta ham yutganim yo'q. Короче, bolalar, challengeimiz juda ham qiziqarli va oddiy. Mana bu yerda bizada semi zonani qo'riqlayapti va mana shu yerdagi biza qanaqadir bir nima bular o'zi osilib turgan подарка larni urib turib, biza sindirib, yorib, urib tashlab, eng qimmat брелок topib turib bazani kuchaytirishimiz kerak. O'sha har doimgidek, bolalar, shuning uchun biza o'yinni boshlaymiz. Qani, 15 minutlik vaqt bor bizda, taymer ketdi, bolalar, boshlaymiz. Biz mana bu yerda o'yin davomida o'zinglar o'yin davomini tushunib ketaverasizlar. Bundan oldin esa, do'stlar, albatta videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlar ham bizning challengeimizda qatnashmoqchi bo'lsanglar, nicklarni o'zinglar kommentariyga yozib qoldiringlar. Eng ko'p kommentariy yozib qo'yilganlarni qo'shaman sizlarga albatta, bolalar. Shuning uchun kommentariyga yozamiz. Qani, ketdi, ketdi, bizga eng qimmatlari kerak. Men lucky block uraman. Bu yerdagi sovg'a kalani anosi darajasi bor ekanda. Ha, darajasi bor. Shuning uchun o'shanga qarab biz urishimiz kerak. Buni 30 marta urishim kerak otishim uchun. Ehe, qachon urib olaman endi buni? Men bilan kimdir qo'shilib urib, kimga beradi brainrot? Ikkalangga ham beradi. Kim birinchi olsa, o'sha oladi. Sen nimaga urmayapti bizni? Hali brainrotni qo'linglarga olganidan keyin uradi. Bola ozgincha qoldi. Bos, qo'lingizdan senmay. И ana O, lucky blockni men oldim. Lucky block Harom, olibdi. Urdi. Urdimi? Amir, tegma. Hoppa, hoppa. Semini yugurishini qara, semini yugurishini qara, semini yugurishini qara. Yetib oldik hozir. Uy, epladim, epladim, e. Hatto men olib qoldim. Epladim, e, zo'rg'a epladim. Mana yerda tekinga, 15 minut o'ynash kerak ekan, e. Men 4 minut o'ynadim hali. 15 minut o'ynagandan keyin beradi. Bola, ana spin bergan. Так, men lucky blockim 50 sekunddan keyin ochar ekanman. Ko'ramiz 50 sekund. Oy, 5000 dollar. Bu kam lekin 5000 dollar bo'llar. Bizda mana tayoqcha ola olamiz. Yaxshi, mana shu tayoqcha olamiz. Bu Bir нормально. kalini oldingizmi ustam? Ha, menga o'xshagan. Да. Mana buni olaman endi. Oppa, yaxshi. Buni uramiz. Oppa. To'rt Bo'ldi, uchtida uryapti bu. O'zgarish katta. Katta. Давай. Katta. Дальше uramiz, дальше. Pinata, Pinata ekanda, buni nomi Pinata, Pinata, bolalar, Pinata. Pinyatka. Pinata ekan nomini. O'rganib olinglar, sizlar ham, bolalar, obunachilar, Pinata deyiladi. Pinata. Короче, bunaqa narsa boshqa chet el davlatlarda kimnidir tug'ilgan kuni bo'lsa urardi. Ha, shunaqa. Kimni tug'ilgan kuni uradi. Да, uramiz. Dast kallasiga urib yuborgan do'ng. Ha, kallangga uraman. Давай, bolalar, ozgincha qoldi. Ya Ikkalasi boshqa joyga boring, baribir buni ichidan nima tushsa ham men olib ketaman. E, nima deyapti bolalar? Nima deyapti uni? Shoh nima deyapti bolalar? Ko'ramiz, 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 ha? Senmi usha oladi, ha, yurishini qara, yolin. Yonimizda yurishini qara. Uring, uring, давай. E, ma. E, Ma. ma Ma. senga. Oy, oy, oy. Yo'q. Oy, oy, oy. Yo'q, yo'q. Ma'lum, ma'lum. Nima, salmoqchimiding? Salmoqchimiding? Mayli, mayli, mayli. Jarani olmsan sizga jani, men olib qo'ydim-ku. Ko'rdilarmi, bolalar? Yigirganniki emas, berganniki. Bari men oldim. Baribir men oldim. Oy, oy, oy. Cho'tkizda oldim mana. Qani, давай, biz qimmatlar, qimmat. E, lucky blockni ochdingmi sen? Yo'q, da hozir bazga borsam ochyapti. Urib olaman shuni. 250 000 chiqdi. 250 dollarmi? Hozir men 1000 1000 2000 dollarligidan tushiraman, qarab turinglar. A, burchakda kimdir urib turibdi, ana hech kimga ko'rinmay. Gazda шустрый. Oppa. O, mana yerda pushti bor ekan. Qoch. Pushtini urish kerak. Qoch. E, ana. Uy, uy, bosh qimmat tushdi. Kimga? Sizgami? Yo'q, e, menga. Давай, bolalar. 30. Fluri, fluri oldi. Qoch, qoch. E, sen usha oladi hozir. Kaldimmi? Давай, давай. E, sen usha oldi. Baribir oldim. Baribir oldim. Baribir oldim. Maqang mana. Boyagidan 1800 chiqdi, hozir flori flora chiqib o'tiribdi. Na? Hamma shuni oldimi flori? O, open case, open case ketdi. Qani, ochiladimi endi? Ochchi. Да, ochibman. Katta sani zoning. Mana. Eng oxirida mana keling. Qani, давай, ko'ramiz, bolalar. Ochsinchi, давай, och. Agar 2 dan ko'p tushsa, mana shuni shapaloq beraman. Qani, давай. Och, och. Nimaga ochib bo'lmayapti? Och buni. Ochib bo'lmaydi. Nimaga ochib bo'lmaydi? Забрать turibdi mana. Qo'limga olaman. E, endi мышка ni o'ng tarafini bos. Bosyapman. Bo'lmayapti. Nima bu? Что за скам? Nima tushdi? Hech narsa tushmadi-da. A, удар urish kerak ekan bunga. E, Давай, bolalar, nima tushar ekan qani? Давай, eng qimmati. E, to'xta bittasida. Bolalarda nimada spam bo'ldi? Kokofanto, elefanto, 4,5 kali. Oy, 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 buni buncha urish qiyin. Bir yo'q bo'lib ketmasmikin? Urishib yuborishgan, shu urib yuboradi. Yo'q bo'lib ketmasmikin? Mana. Так, menga nima tushganini ko'rib Bizga turibsizlar. ko'proq pul kerak, bolalar, ko'proq pul. Да. Qani, mana Hozir yerda. bu 420 pullarni ming. biz nimaga Yana 20 ming olsam bo'ldi. Yaxshi, Bitta Bittachasi nechi pulli, aka? Ha? Nechi pulli sizning? Maniki Qo'lingizdagi arzon. nechi pulli? Arzon, вообще arzon. Алмаз lik-ku, 56K. Shu arzon deyapman-ku. Hozir olaman shunaqadan. Hali uni ham olmadingiz a? Yo, nomadim emas, oldim uni. Undan zo'rini olaman. Uringlar, uringlar, bolalar, uringlar, давай. Tez urish kerak. Экзотик bor ekan. Экзотик degan nima degani o'zi? Экзотик Bonro. Oppa, nima tusharkin a? Hamma Nima salqada. tusharkan, nima tusharkan? Uringlar. E, nimaga uryapti? Bexus ekan uringlar, bexus ekan uringlar. Mani nima uryapsizlar? Uringlar, bexus ekan. Mani uringlar oldin, mani ochinglar, yo'q bo'lib ketadi hozir. Yo'q bo'larsan. Yo'q bo'lib ketadi, ochinglar buni. Chalg'itmang, chalg'itmang. Nima tushdi? E, ochilmayapti. Bir cha chiqdi. E, Ey, nima tushdi? Cha. Eng mana, usuli mana, tushdi. 1000 Urma, Amir. olib ketib. Ur, ur, Amir, ur. Oy, oy. Хорош, Amir, rahmat, Amir. May billat, olib ketib qo'yganini qara, ko't. Zo'r, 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 zo'r. Manga всё. Qanaqasiga, qanaqasiga uni olib ketib Videodan qoldi. keyin Amirni urmang. Uraman, tayoq yeydi mana. Давай, bola, man ochaman, Ana, mayli. yangi bittani olamiz, 420 kali bor. 400 dollar bor ekan. Bitta 400 dollarga olib ketaveraymi? 13ga oldim. E, bu 13 ga? Geylani bitta. E, mana 13 ga oldi. Qayerdan oldi? Qayerdan? Qayerdan olding? 100ga bertirdim. Qayerdan olding? Bir urib. Ye, бля. Bola qayerdan oldi bu? Qayerdan oldi? Man uraychi. Uy, e, team cheese. Qimmat, qimmat brendrot topdim. Al kallamni yeymiz. Yomon qimmatdir oldi lekin. San Lucky Blockni nima tushdi? 4,5 kali Coco Fanta tushdi. Yo'q, e. Да. E, Behruz aka. Oy, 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 oy. Ey, molami? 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 Qoch, qoch. Voy, бля, olib qo'ydi mana. Nasibsi. Voy, бля, nimaga olib qo'ydi bu, бля? Shuni olib kelayotgan. Kali narsa. Eng zo'rmadi. Dahshat Kali olayotgandim. narsani berib qo'ydim. Dahshat olayotgandim ham. Ko'deganmi olib qo'ydi. 3 million kerak bizga. Yordamlashinglar menga, mana o'rtada siyoh rang. Эксклюзив bitta nima bor? Gear shop nima? Speed, flashbang, paper shot, buggy, bir nima, bir nima, bir nima. Ben urib beradi. Mana 3 million kerak ekan, 3 million. Давай, mana uringlar. Mitik plata. Ey, mana sariq kallani urish kerak. Mana olib ketib qolganini qaranglar, bolalar, бля, olib ketib qolganini qaranglar. Uringlar. Uni urish. Ana olib ketib qoldi, ey, siz. 550 ni uringlar. Qaysini? 550 ni. Mana shunimi? Всё, nima tushar ekan? Men olaman. E, monster narsa tushdi. Ey, Mayli, olib qo'yaver. o'rta, ya 550 uringlar. Ha, urib yubor. Nima qilyapti bu? Ashqalab beryapti. Bola Coco Fanta chance ko'p topolmayapti. Ana Amirda qanaqadir 200 kali bor. 100 ga? Bu 13 ga beradi uniki, 13 ga. 200 ga topyapti deysiz-ku, vahima qilib. Yo'q, 13 ga dedim ya, qanaqa. Ha, o'yingi bor. Uringlar, ey Amir, ur, yaxshi. Ketdi, ketdi. E, ur, ur. Uringlar, uringlar, uringlar. Yo, hech kim ololmaydi bu. Давай, давай. Amir Ey, chiqib berib. E! Voy, бля, Amir oldi. E! Oppa, man oldim. Ay, shu sirli ketdi ana bu. Oxirida oldim, yaxshi. Vay bilim. E, nolishdim manga ola shundan ko'ra. Man olmoqchi edim. Ay, бля, bola nima qilib ku degan бля bor, ko'tda ishini qildi. Shuncha Oo, kutayotgan, ey, hali endi 3 ga bo'ldi. Shuncha pulim ketkazib yubordim, ey. Onda ikki kalla bor ekan, uringlarmi? Бля, yutqizib qo'yamiz hozir, bolalar, Robux yutqizamiz u. Ha, uringlar. Amirga yutqazasiz. Uringlar, uringlar, давай, uringlar. Kimga yordam kerak? Uringlar, uringlar. Mana uringlar, 300 ekan. Qani bo'linglar. Ketdi, ketdi. Man Shuni uramiz. qancha? Man qancha bor? 550 yegan bu. Ha, shu kallasidan zo'r narsa tushar ekan. Ama moshlar. Mana urish kerak, 600. Ozgina qoldi. Да. Давай, давай, Nima shu? давай. Oy, 15 kali. 15 ga. Ketdi, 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 ketdi. Tegma, Amir. Бля. Voy! Ur buni! Yo'q, yo'q, yo'q. Ur! Ur! Yo'q, yo'q, yo'q. Yana oldim. Ye! Man qanaqa bo'lib ketib qolyapti? Брат! Yana 15 kalini oldim. Всё, Amir 13 kaligidan o'tib ketdi. Bola qanaqa bo'lib ketdi ular? 3 minut qoldi tugashiga chellashda. Хорош bo'ldi, чётко. Hozir вообще qimmatroq olmasan, yetkazib qo'yamiz va bitta hozir. Hozir biznikidan qimmatidan olsa, всё, tugaydi. Ey, mana bu mingtalik kapuchino bo'lsa. Yaxshi, tekinga kapuchino topib oldim mana bu yerda qattiq. Buni tashlaymiz ana shu joyga. Бля, 13 galigini nima olishim kerak edi o'zi lekin. Yo'q. Net yana Shu bittasi bor 15 ekan. Ur million buni. yana 150. Uringlar, давай. Hozir yordamlashaman, jigar.